إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hürmetli көрермен qarindoshlar, bugungi darsimizda da'vat haqida to'xtalamiz. A'udhu billahi minashshaytonirrojim. Ud'u ila sabili robbika bil hikmati vel maw'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna robbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili ve huwa a'lamu bil muhtadin. Ey Peygamber, Rabbinin yoluga, yani Rabbinin diniga hikmet bilen ve vez nasihat bilen davet kılgın. Ular bilen çaylıkça münazirleşkin. Rabbin kimnin doğru yolun azganlıkını ve kimnin hidayet tapıdığanlıkını obdan bilidi. Davet, çakırış, ilan kılış deganlik bulup, İslam islahida davet Allah Taala'nın dinini ügütüş, Allah Taala'nın dinine kişilerini çağırış ve Allah Taala'nın dinini yaşatış deganlik buldu. Bu ayette hikmet bilen çağırgın, hikmet bilen davet kılgın ve vez-nasihat bilen davet kılgın deyiş arkalık hikmetni vez-nasihatning aldıga keltirgen. Yani hikmet doğru iş kılış. Yani biz doğru degan bir itiqadga bir dinga itiqad qilgan ekanmiz, shu dinning ko'rsatmasiga to'liq amal qilgan, shu dinning tasavvurini ve ko'rsatmasini ve shu dinning talablarini amaliyatimizda ko'rsatganlikni buni hikmet deydi, to'g'ri ish qilganni. Shunga bu til bilan da'vat qilishdanmi bakroq amaliyotni ko'rsatib, amaliyotni isbotlash bu til bilen davet kılganın aldığı keltirilgen ve emellerinin en afzali hesaplandı. Yani demekçi bolğanımız davet hergiz bu ağzaki emas. Davet deyilgen hemen kişiler ve dini teşvik kılış ve dinni ügütüş, bildiriş dep düşünüldü. Uğun emas. O bunun bir kısmı ama onun en muhim terkibi kısmı dinni Allah Taala ko'rsatgan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizge ügetken boyunca dinni yaşap ko'rsatish deganlik bo'ladi. Allah Taala bu haqda nurg'un oyatlarni nozil qilgan. Va'mur ahlaka bis-salati vastabir alayha deydi masalan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemga oilandagilarni namozga ügetgin ve üzerine onu ado qilishda mahkam bo'lgin, kuchli bo'lgin, chidamchan bo'lgin deydi. Ya'ni gap deb qo'yish bilan emas, shuni yashash, shuni yashatish. Shu biz degan narsani yashatish. Endi burunqi ulamolar sahobalardan boshlab islomning oltin davrlariga kelguchilar eng yaxshi davrlarda yashaganlar islomni haqiqatan amaliyotida ko'rsatib va amaliyoti bilan da'vat qilgan. Ag'zakig'ini emas. Ag'zaki degan shariatni tushuntirishga tegishli masalalarni tushuntirish va savollarga javob berish, bilmaganlarni bildirib qo'yish. Ammo islomning go'zalligini, islomning haq ekanligini va islomning insoniyatni qutqizguchi bir din ekanligini amaliyotimiz bilan, ibodatlarimiz bilan, go'zal axloqimiz bilan, muomalamiz bilan buni ko'rsatish bu haqiqiy da'vat hisoblanadi. Haqiqiy da'vat uni yashash. Her bir Müslümanға dinga da'vat qilish farz. Yani her bir Müslümanның ustiga bu dinni yaşatış, mushu dinni qo'g'dash ve mushu dinning go'zalliklarini ko'rsatish farz deganlik. Buni har qanday odam o'zining iqtidoricha yetkazadi. Yani umuman ular yashab yetkazadi. Güzel taraflarını, İslamның güzel taraflarını en güzel şekilde, en mükemmel şekilde yaşaş arqali İslamga da'vat qilgan bo'ladi. Burunqilar shunday qilgan. Endi hozirgi zamonga kelsak, hozirgi zamonda musulmonlarningki amaliy harakati, axloqi, muomalasi dinga da'vat qiladigan yerda emas, balki dindan kishilarni bezdiradigan, dindan yondiradigan kayfiyatga berib qoladi.
umuman musulmonlar. Yaxshi kishilar bor. Hamma millatning ichida yaxshisi bor, yomoni bor. Lekin umuman aytganda dunyoda insonlar musulmonlarning axloqi va musulmonlarning muomalasiga qarab ta'sirlanib iymon etadiganlar burunqidek andaq ko'p emas. Burun Sharqiy Osiyodagi memleketler mesela Filippin, Tayland, Malayziya, Indoneziya ve bizniki vatanimiz mesela Afrika devletleri aşıların hemmizge asker berip yoki maxsus da'vatchi guruhchilar berib da'vat qilgan emaskan. Ular musulmon savdogarlarningki durust muomalasi, güzel axloqidan ta'sirlanib musulmon bo'lgan ekan. Hatto bizningki buvimiz Sutuq Bug'roxonniki musulmon bo'lganlik qissasimi Abu Nasr Samanininki güzel axloqi va uning durustligi, muomalasining yaxshiligini ta'sirlangandan musulmon bo'lgan ekan. Endi hozirgi vaqtda musulmonlarning talab qilgan eng aqalli talab da'vat xususida musulmonlar talab qilgan eng aqalli talab musulmonning o'zining dinini güzel yashash, güzel dinning güzelliklerini ko'rsatish. Herkes dinning dinni kishilarga yomon qilib ko'rsatmaslik. Ya'ni dinni Qur'on Karimda sahih sunnatda ko'rsatilgan bo'yicha yashab ko'rsatish. Endi hozir bular musulmon emas davlatlarda kishilar musulmonlarningki axloqiga, muomalasiga va ularning yurish turishiga intayin diqqat qildi. Ularning hatto ta'sirlanib musulmon bo'lganlarni intayin ko'p masalan bu ishlar bo'layotdi masalan. Bu haqda natice qissalar bor, ijobiy va salbiy qissalar bor masalan. Masalan, ulamolardan birisi deydi, bir adam, Pakistanlık bir adam, şunday bir dinimizni İngilizce tushundigan kichik kitobchiklarni taqdim ekan hamisha. Shunda taqdim kishilar bak chekkan hamda Yevropaning butun mamlakatlarida taqdim ekan kishilarning ishkini qilib yoki chiqmasa ishkining oldida qolib qo'ygan, chiqsa qo'liga berdi ekan, gap qilmay shuni berib ketgan. Shu da'vatning usuli ekan hamda. Ularga nisbatan shunday qildi ekan. Bir kuni u odam hamisha 10 yoshlik bolasini aqsga selib da'vat qildi ekan. Bir kuni qattiq yomg'ir yog'ib ketgan, putida revmatizm bor ekan, odamning puti og'rib ketganiga men chiqolmaydigan bo'lib qoldim, bugun chiqmaydi bolam desa, bolasi tamam bu har kun chiqib kelyotdik, men davomlashtiray dedi. Bu soğukta qanday qilasiz deganki, men sen qanday mangan bo'lsang, ashuna menib imoratlarga kirib, uylarning oldiga qolib qo'ysang bo'ldi deb taqdim ekanda, kichik kitobcha. Taqdim bir tal kitob qolgan chog'da bir ishni qoqidi ekan, chiqmaydi, tasdiqda uzunda, u shu chiqish saqlab turdi ekan hamda bola. Bir mo'may chiqib, 90 yoshlardagi mo'may chiqib, bolaga nima bo'ldi degan. Bola gap qilmay ayolga Allah sizni yaxshi ko'rdi degan. Shundan keyin ayol naytibak xushallanib, bolaning qo'lidagi kitobni olib, sening xotirang uchun alay o'qay bu kitobni deb akib ketgan. Akib ketib, bir haftadan keyin bu ayol shu bolaning dadasi imomlik qilgan masjidga berib, o'zining musulmon bo'lganligini e'lon qilgan. U joyda qissasini deb bergan. Men mush bola ishni qilgan chog'da mushu dunyodagi mushu hozir yolg'izchilik, xotirjamsizlik, ko'ngilsizlik, mushu dunyoning hamma narsasini zerikib men o'lib olay deb shu bo'ynimga og'amchini esib, shunda tug'a vaqtimda ish qoqdi. Endi bekimning bir hojati bo'lib qolgan bo'lsa menga qanday ishdi deb açsam bulam, açmasam bulam deb tursam meni ish yana qoqdi. Qiqivat uzun qiqivat shuni bir açay deb açsam shu bola menga Allah sizni yaxshi ko'rdi dedi. Shuni uning qalbim bir xo'shallanib ketdi. Shundan keyin bu islomni o'qusam bu haqiqatan güzel İslam ekan, men musulmon bo'ldim deb e'lon qildi. Ya'ni oddiy bir usul bilan hamda bu da'vatning bir turi. Undan boshqa yana bir rivoyat qildi ulamolar, arab mamlakatidan borgan o'quvchilarning ikki o'quvchi saboqdosh yolg'iz qolganda endi arabcha gaplashish, o'zining tili bo'lgan arabcha gaplashgan. Bularning uchinchi bir do'sti bor ekan, ingliz. Shu ingliz do'sti kelgan hamon parangni inglizchaga o'rib, inglizcha gaplashgan. Necha qatim shunday bo'lgan. Bo'lganidan bu ingliz hayron qilib, bu nimishqa sizlar o'zingizning tilda paranglashyotsizlar, men kelgandan keyin inglizcha gaplashishlar degan. Payg'ambarimiz bizga 3 odam bir yerda bo'lsa, 2 odam ayrim gaplashmasin,
degan. Şuna sen biz Arapça gap qilsak sen tushunmaysan, şuna sen tushundigan, biz tushundigan tilda gap qilaylik deb shundan qildik deydi. Şu güzel ahlakdan yani oddiy bir masalada güzel ahlakdan ta'sirli umum musulmon bo'ldi ekan. Endi bundaq güzel, yaxshi ta'sirotlari bor bu islom axloqining da. Undan keyin bu Amerikaning Kaliforniya shtatida bir professor var ekan, cho'ng professor, ximiya olimi. O ateist, dinga intayin o'z bir odam ekan. Bir kuni shuning yanida doktorluk risolasini, ilmiy maqolasini putkizishga shuningga topshirilibdi bir musulmon qiz keladi ekanda. Şu yazlık nadi yaz vakti hamda hammadan yaz vaktida yelin yuradigan bir vaqt. Lekin şu chog'da şu qiz resmi haqiqiy islomiy qiyofatda bu şu hijoblangan, boshdan oxiri hijoblangan, yog'liqni nadi yaxshi tangan, hijoblangan holda uning qishga kirib kelgandan keyin bu uning hayvisidan qattiq hurmat o'rnidan turib ketganda, o'rnidan turib qattiq hurmat qilgan musulmon shundoq uch bir shaxs ekan, ammo qizning qiyofatini ko'rgandan keyin buniki hayvatidan o'rnidan turib ketgan. Keyin islom to'g'risida bir izlanayman deb izlanib nurg'un kitoblarni yozilgan, islom to'g'risida nurg'un kitoblarni yozilgan, musulmon bo'lag'likan yani. Demak, musulmon ayollarninki şu islomiy hijob, islomiy qiyofatining o'zi bir ibodat hamdi. Shuningki insonlarning qalbiga beradigan ta'siri va insonlarga va shu kiygan kishilarning sha'nini ko'tarish va uning hurmatini ko'tarish va boshqalarning ko'ngliga shunday bir hurmat tuyg'usini selish masalasida nihoyatda roli cho'ng ekan. Endi salbiy ahvollarmi bor. Masalan, Yevropa devletinde yaşaydigan bir aile, Müslüman ailenin bir oğul, şu Yevropa memleketideki şu yerlik kızlardan bir kız bilen muhabbetleşip kepti. Muhabbetleşip kep toy kıldıgan bulap, o bala dadısına kelip bunda toy kıldıgan boldum degenken, men o Müslüman bolmasa, men o Müslüman emes kızını sana Hristiyan etmeyim men. Müslüman bolsa tamam ep bereydi. Şunda deganken bu bala deyken kızga, dadam muhida şart qildi, siz Müslüman bolsanız toy qila olamizkan. Agar siz Müslüman bolmasanız biz toy qila olmaymizkan deyganda. Deganken kız, andaqda men bana şu İslami kitaplardan yaxshi kitapni tepberken, men bana vaqt bergin, en az 6 ay vaqt bergin, İslamni men o'qib, üzem qanoatim bilan agar qoyil bolsam men Müslüman bolay deydigan. Şunun bilan 6 ay ketmayken 3-4 ay bo'lgandan keyin qiz telefon qilganda o'g'ilga men musulmon bo'ldim degandan keyin o'g'il nihoyat xo'shlab men biletdim to'y qildiganligimizni bak yaxshi bo'libdi deb tabriklayman degan. To'xtasa aldirmay tur, ammo men sen bilan to'y qilmayman. Lekin nimishga desa, chunki men islomni o'qidim. Islom degan shunday yaxshi bir go'zal bir din ekan, bir hayotlik dastur ekan, ammo sening yashayotgan hayoting bu islom emas ekan. Sen bu İslam'a vekillik kılamayız iken, çünkü sende ya namaz yok, ya ki zikir yok. Bu İslam başkayken, sen başkayken, sen bunu toy kılamayın, hap olma dedikken mesela. Bu şudak ahvalımdı. Çünkü bu Müslüman emes memleketlerde Müslümanlığa insanlar karaydı. Yani bularniki ahlakı karaydı, yürüyüş duruşu karaydı, muamelesi karaydı. Mesela birisi yaxshi ta'sir ko'rsatsa, bu İslamның hisobı bo'lib yezildi da o kishilarning ko'nglida ham musulmon degan shunday yaxshi ekan deydi. Agar aksichi bo'lib kazzoblik, aldamchilik deganga o'xshash, qo'ymichilik deganga o'xshash bunday yomonlik ko'rsa, ular Türk menga anda qildi, Arab bunday qildi, Uyg'ur bunday qildi yoki Mehmet bunday qildi, Samat bunday qildi demaydi. Musulmon bunday qildi deydi. Musulmon yomonlik qildi, musulmon aynan yolg'onchi ekan deydi. Anda bo'lgan ekan bu islomning ziddiga bunun yamanlıkның faturası İslam'a yazılgan buldu, İslam'a yamanlık kılgan buldu. Yani bir Müslüman İslam'a ziyankeşlik kılgan buldu da. Şuna bunda işler pek dikkat kılış gerek hamdi. Müslüman şuna üzerindeki yürüyüş duruşu bilen İslam'a davet kılalaydı. Meyli İslam memleketinde bolsun, Müslüman emesler memleketinde bolsun, Müslüman adam üzerinin güzel ahlak bilen, dürüst muamelesi bilen, yürüyüş duruşu bilen İslam'a davet kılalaydı.
Aksicha qilganda, yolg'onchilik, kazzobchilik, qo'ymachilik bo'lsa, islomning hisobiga, ya'ni islomni yomon ko'rsatgan bo'ldi, uning faturasini islomga to'latgan bo'ldi, shuning o'zining diniga ziyonkashlik qilgan bo'ldi. Chunki musulmon bu islomdan mas'ul. Musulmon bo'lib la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deb iymon aytib musulmon bo'lgandan keyin, mu'min bo'lgandan keyin biz mushu dindan mas'ul, mushu dinni qo'g'dash, mushu dinning go'zalligini ko'rsatish, mushu dinga da'vat qilishni biz mas'ul. Shunchalik mas'ullikni o'tayolmasak, biz musulmon bilan 5 vaqt namozimni o'qidim, ro'zamni tutdim, zakotimni berdim degan bilan bu kifoya qilmaydi. Chunki har qanday bir partiyaga kirgan odam bu, masalan, har qanday tashkilot olsun, partiya olsun, bedel puli to'laydi masalan. Shu tashkilotni qo'g'dash vazifasi va shu tashkilotni qanot yaydish vazifasi va shunga o'xshash gap bu. Islomga kirganiga biz unga ega chiqishimiz kerak, ega bo'lishimiz kerak. Ega bo'lish qanavda u islomni suyish va islomni qo'g'dash, go'zalliklarini o'tirg'i chiqarish, islom to'g'risidagi nohaq gaplarga, yomon narsalarga raddiya berish, bunda qo'g'dash bilan bo'ladi. Shunda bo'lsa, islomga biz ega chiqsak, Alloh taolami va islomi bizga ega chiqadi. Bizning sha'nimiz yuqori bo'ladi. Shunga bunday ishlarda bak diqqat qilish kerak. Qur'on Karimda buni bizga Alloh taolo o'rgatgan. Robbana la taj'alna fitnatan lillazina kafaru deb duo qilishni o'rgatgan. Buning degan gap esa, ey Robbimiz, bizni kafirlar uchun fitna qilmagan deb duo qilishni o'rgatgan. Kafirlar uchun fitna bo'lgan qanday desa, masalan, bir musulmon kafir qavmning yanında yashab turib, bu musulmon kazzoblik qildi, adam aldaydi va o'zining diniga, o'zining mansub bo'lgan islom diniga hurmat qilmaydi, amal qilmaydi. Anda bo'lgandan keyin kafir nima deydi? Bu musulmondan biz yaxshi ekan, bu kazzob, biz rostchil, bu va'dasi tutilmaydi, biz va'damizni turamiz. Biz o'zimizning diniga hech bo'lmasa o'zimizning diniga amal qilamiz, dinimizni hurmat qilamiz. Buningda umi yo'q, uningda biz yaxshi ekan deydi. Shu yaxshi ekan deb o'zining kafirligini mu'minlikdan, Allohga iymon etishdan, islomdan afzal ko'rganligi shu bizningki fitna bo'lganligimiz, bizning sababimiz bilan, bizning axloqimizning nacharligi bilan bir kafir o'zining dinini, o'zining e'tiqodini bizningki to'g'ri, durust e'tiqodimiz, to'g'ri dinimizni afzal ko'rdi. Afzal ko'rgan vaqtida biz shuni fitna bo'lib qolgan bo'lamiz. Oyatning ma'nosi shu. Mufassirlar shunday deb tafsir qildi. Ya'ni kafirlarniki o'zining dini bilan mag'rurlanishiga, o'zining dini tahqirlanishiga sababchi bo'lib qolmayli deydi. Sababchi bo'lib qolmayli deydi. Aksicha biz aksicha qilsak, uning aksicha bo'lsa, go'zalligimiz bilan islomning go'zalligini to'nishtirish, islomning go'zalligini yashash, go'zal axloqli muomala qilish,